Uyanib bu tarasda gutsu dasta dasta devona bo'lgan ishdan buni yuragi xasta. Hoy qiz bola qiz bola yonginangdan biz bora ronda qolib ketmaylik qila olmay hech bir chora. Hoy bola bola qiz bola yonginangdan biz bora ronda qolib ketmaylik qila olmay hech bir chora. Hech bir chora. Qiz bola bu yetganda qushday uchib ketadi, ota uyin tark etib yorvasiga yetadi. Kimga omad chopadi, kimlar eshik yopadi? Hech bir chora. Hech bir chora.